Xalqaro arenalarda O'zbekiston bayrog'ini yuqori ko'tarayotgan bu kabi yigit-qizlarimizning borligi kishini quvontiradi albatta. Ammo yoshlar orasida o'z vaqtini mazmunli tashkil etish o'rniga turli qing'ir yo'lga kirib ketayotganlari ham yo'q emas, afsuski. Samarqandda bir guruh yigitlar kunduz kuni Registon maydonida bir fuqaroga pichoq bilan tahdid qilib, uning pullarini olib qo'yishgan. Muxbirimiz holat yuzasidan o'tkazilgan sud majlisida ishtirok etdi, hozir shu haqda. Yoldan tezroq o'tmagani uchun shu ko'cha yaqinida yashovchilar tomonidan do'pposlangan samarqandlik yigit ichki ishlar organiga murojaat qildi. Piyodani hech bir sababsiz urib do'pposlaganlar ustidan organga kelgan shikoyatlar yagona bo'lmagan. Eng kichigi 21 yosh, yoshi kattasi 31 yoshgacha bo'lgan yigitlar jinoyat sodir bo'lgan. Shu bo'lgan voqealarda juda afsuslanaman. Yana bir jabrlanganlar so'zlariga ko'ra, ular Registon maydoni yaqinidagi xiyobonda kuppa kunduzi atrofda fuqarolar sayr qilib yurganligini bila turib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan ikki erkakni do'pposlab, sog'ligini buzilishga sabab bo'lgan yengil tan jarohat yetkazgan. Atrofdagi fuqarolar tomonidan olingan video syomkalar bilan to'liq isbotini topyapti. Kaptok qilib tepyapti uchalar. Xuddi shu kuni spirtli ichimlik ta'sirida aynan shu manzilda yana bir yigitning qo'lidagi bahosi 700 AQSh dollar bo'lgan iPhone 11 rusumli qo'l telefon apparatini ochiqdan-ochiq talon-taroj qilgan. Oradan 19 kun o'tib, yaqin oradagi oshxona egasiga kuch ishlatib, pichoq tilagan. Tadbirkorga tegishli 2 million 240 ming so'm pullarga bosqinchilik yo'li bilan ega chiqqan. Jinoiy guruhning ikkinchi manzili ham oshxona bo'lgan. Oshxona ish yurituvchisidan pul berishni talab qiladi. Muzlatgich ostiga yashirib qo'yilgan 9 million pullarni topib, bahosi 330 ming so'mlik oziq-ovqat va ichimliklarni olib ketgan. Sudlanuvchilardan birining otasi avvalgi sudda bolasini jiddiy nazoratga olishini aytib, sudyadan yengillik so'raganiga ham ko'p bo'lgani yo'q. O'g'il bugun yana otaning boshini ham qildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 164-chi modda 2-chi qismi A B bandlari, 166-chi modda 3-chi qismi A bandi, 277-chi modda 2-chi qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. 59-chi modda 3-chi qismi tartibida tayinlangan jazolar qismini qo'shib uzun kesil o'tish uchun 8 yil 3 oy ozodlikdan ma'lum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksi 60-chi moddasi tartibida tayinlangan jazoga Jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudini 2021 yil 1 dekabr kungi ajrimi bilan almashtirilib, o'talmasdan qolgan ozodlikdan ma'lum qilish jazosini qisman qo'shib, uzun kesil o'tash uchun 8 yil 6 oy ozodlikdan ma'lum qilish jazosi tayinlansin. Jaloliga nisbatan tayinlangan ehtiyot chorasi asrcha qamoqda qoldirib, jazoni qattiq tartibli koloniyada o'tattirilsin. Zo'ravonlar qilmishi fosh bo'lgandan keyin ayrimlari jabrlanganlarga yetkazilgan zararni qoplagani, qilmishdan pushaymonligini aytdi va suddan yengillik so'radi. Sudlanuvchilardan biri guruh a'zosi bo'lsa-da, mushtlashuvda qatnashmagani uchun qamoq jazosidan qutulib qoldi, ammo uy qamog'ini o'tashga majbur. Men ko'rmaganman, men chunki ular qilgan jazoda men yo'q edim-da. Ular akalarim bo'ladilar. Endi ular bo'lgan joyda men yo'qman. Men mashinada kelayotgan edim mahalladan, endi ularning maqsadini bilmadim nima edi. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.